assalomu alaykum azizlar kuzatib borayotganingiz voydod kanali bugungi eng so'nggi yangiliklarimizdan biri endi biometrik pasport o'rniga id kartalar beriladi tayyor bo'lsangiz video rolikni boshladik respublika biometrik pasport tizimini infratuzilmasi negizida o'zbekiston respublikasi fuqarosining 2011 yilgi namunadagi biometrik pasport o'rniga identifikatsiyalash id kartalarini berish tizimini joriy etiladi bu vaqtda harakatlar strategiyasini ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi loyihasida keltirib o'tilgan bunda shunga o'xshash tizimlarning joriy etilishi va uning elektron hukumat tizimlariga integratsiyasi bo'yicha xorijiy tajribani hisobga olgan holda loyiha oldini o'rganishni o'tkazish loyihani amalga oshirishni boshlash maqsadida texnik loyiha va me'yoriy hujjatlarni jumladan standartlarni tayyorlash davlat organlarining texnologik infratuzilmasini jumladan ma'lumotlar uzatish tarmoqlari apparat dasturiy ta'minot tizimlari va boshqalarni bosqichma bosqich rivojlantirish dasturini ishlab chiqish va tasdiqlash loyihani bosqichma bosqich amalga oshirish agarda siz o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad silkasi описаnияda yangi tug'ilgan barcha shaxslarga va o'n olti yoshga to'lmagan shaxslarga jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsiya raqami biriktirish barcha jismoniy shaxslarga elektron ko'rinishdagi davlat xizmatlarini ko'rsatish va ularning identifikatsiya qilish uchun farzandlarini ota ona ma'lumotlari bilan bog'lash nazarda tutiladi hmm. ijro uchun mas'ullar davlat personallashtirish markazi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi adliya vazirligi sog'liqni saqlash vazirligi moliya vazirligi davlat soliq qo'mitasi shu bilan birga azizlar videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi agarda videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa layk bosing va bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang xayr salomat bo'ling